Po'lat Alamdar, Alijondan Efe Qoraxonli, sizga qaysi ismingiz bilan xitob qilishimizni istaysiz? Meni o'ldiringlar. Seni bilamiz. Seni biz tanladik. Nega tanladinglar? Dadangga qurdirganimizni senga qulatish uchun. Qoraxonlikni siz o'ldirdingiz-ku. Meni ham o'ldiringlar. Mehmet Qoraxonli yangi dunyoga moslasha olmadi. Dadang Iroqdagi urushda bizni yolg'iz qoldirdi va badalini to'ladi. O'ldi. Ammo sen bizni yolg'iz qoldirmaysan. Esingiz bormi o'zi? Qanaqa o'yin o'ynayapsizlar? Kimsizlar? Biz seni qabrga qo'ygan, o'ldirgan, keyin tiriltirganlarmiz. Xudo bo'lsangiz o'ldiringlar. O'lish vaqtingni ham biz belgilaymiz. Agar meni hozir o'ldirmasangiz, ont ichaman. Hammangizni azoblab o'ldiraman. Agar meni aytganingizchalik bilsangiz, meni o'ldiring. Meni jahannamga tashlasangiz ham hammangizni o'ldiraman. Yaqinlarimning bittasini qiynasangiz,